Assalomu alaykum hammaga. Sizlar bilan Shukur, yana sizlar bilan bugun Black Russia'damiz. Bugun lekin Platinum serverdaman. Nega Platinum serverda desizlar, borlar. Bu serverda ham tanishlar, u bular, nima desam, naparniklar vobshe ko'p. Shunga bu Platinumga qaytdik va Platinumda 0 dan kuchayamiz. Ya'ni sizlar videoni har mashi hashtag 1, hashtag 2, hashtag 3 degan narsalarni ko'rib qolsanglar, sizlar yangilar bu narsalarni boshidan oxirgacha ko'rsanglar, o'zingizlar ham qiynalmasdan gruppalarga kirib, savol bermasdan tez o'rganishingiz mumkin. Bu narsani men prosta eringanim aytayotganim yo'q. Bu narsa ko'p bo'lyapti, men video qilyapman, lekin odamlar yana Telegramda savol berib, sem yozsang, semda ko'p savol beryapti. Bekorga emas, vallohi. Mana bu yerda reklama qo'yishibdimi? Mayli-chi. Tak, birinchi nickni yozasiz, ya'ni nima desam, Black Russia Online deb Google'dan yuklab olasiz. Yuklab olgandan keyin yuklab ol, ya'ni fayllarni yuklab olgandan keyin tak. Portlab ketdi-ku, bular. Bug. Qarochi, nickni yozib, playni bosib, o'yinga kirasiz. Server Platinum yoki Sochi. O, portlagan mashinam yo'qdi. Bu yerda maqladi. Tek de. Kirgandan keyin nima qilamiz? Kirgandan keyin quest bajaramiz. Hozircha promo kodlarni aniq qilib turmaymiz. Mashinalarni bajaramiz. Bu yerdan bajara olmaydiganlaringizni bajaraman deb vaqtingiz ketganingizga arzimaydi. Sababi bu yerda levelni qanchaga ko'tarsa bo'ladi. Ya'ni osonlarida kamida 2-tadan ko'proqqa quda ponetni manga kelayotgan ekan. Taksi kelyapti, tekin taksi. Mayli shu. Tak, shuna qilgandan keyin o'zi bu levelni основной, главной hamma ko'taradigan ishi vaqtda ko'tarasiz. Ya'ni 18-19 men o'yinda bo'laman, time qilaman, 2 minut o'ynabman. Mana shu time'da 2 minut o'ynaganim, masalan, время is what час. O'sha 20 minut bo'lsa, mana bu 0-0 bo'lsa, agar x2 bo'lsa 2 xp opit. Silver whip bo'lsa 1 XP opt bilan 1 black coin, gold whip bo'lsa 2 black coin bilan 2 XP opt, platinum whip bo'lsa xatiyab 3 kunlik olsanglar amallab 30-40 mingga. Opisaniyada donator bor. Donatorlarga Telegramni bog'lansanglar, normal nesenaga tushirib beradi. Chunki bu Black Russia donat qilish qiyin, ham donat qilayotgan paytingda sizlar 50 ming tashlasanglar, unga 40 bo'lib tushadi. 40 ni keyin u rubl qilish uchun 30 tushiradi. Uni anaqa qilishni iloji yo'q. Agar sizlarda shunaqa yo'q, men 50 mingni o'zini 50 ming qilib tasha olaman desanglar, marhamat. Bu dana servis faqat bitta ikkita bor. Ular ham o'sha o'zining narxiga qarab, chunki xullas ularni o'zidan gaplashsanglar bo'ladi. Qarochi, endi quest bajarib bo'lgandan keyin levelni o'shani qilib ko'tarish kerak. Ya'ni vaqt o'ynab, har soat 20 minut o'ynashingiz kerak. 20 minut o'ynab bo'lgandan keyin 3 minut o'ynadim. Men uje 19:00 bo'lguncha o'ynash kerak. Agarda men hozir X2 optim yo'q, shuning uchun men nima qilaman? Promo kod teramiz hozir. Promo. Qanaqa promo kod bu? Aktivni promo kod. Tak, bu yerda hozir biz YouTube eski promo kod teramiz, Doni teramiz. Bu Doni blog nima desam bo'ladi, rus blogeri 12 soatga VIP kod berdi. Rolls-Royce kulinam berdi. Skin 200 12 soatga aksessuar ruzak Scooby-Doo. Qarochi, shu narsani bizaga berdi. Biz hozir promo sabrat priz deyapti. Sabrat priz. Можно забрать 1 soat o'ynashimiz kerak. Ya'ni shu promo koddagi narsalarni olish uchun biz 1 soat o'ynashimiz kerak. Voy, bu. Menimcha tushunishim bo'yicha mana shu 19:00 gacha. Tushunishim bo'yicha. Chunki bu yerda faqat 1 soat deyilgan, minut sanamayapti. Yo, sanayaptimi? Sanayapti ekan. Mayli, ko'ramiz. Qarochi, 1 soat hech narsa emas. Hech narsa emas bu narsa. Shungacha biz XP opit, boshqa hamma narsa quest-questdan bajarib turamiz. Mayli do'stlar, uzoqqa ketib qolmanglar, shu yerda bo'linglar. Kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosishda. Chiqmasin, o'sha narsalarni qilib tursanglar, bizada bunaqa narsalar ko'p chiqadi. Ili, yana bitta proyektni boshlamoqchiman men. Yangi qo'shilganlar, xatiyab IP o'zgarishi mumkin. Bu aytayotgan narsam account. Masalan, 2 level yoki 3 level qilib sizlarga mana shu YouTube'da video qilaman. Har safar shu narsani video qilaman de. Okey. Va o'q qoldim, yozib bitta narsa.
Karoçi, o'sha narsani men 2-3 lir qilaman, keyin Telegramda paron soatda men o'sha paronni tashlab olaman akkauntni. Ya'ni sizlar сразу 2 lirlik, 3 lirlik tezkor bo'lsanglar, lirlik akkauntga ega bo'lasiz. Karoçi, bizda hozir esimizga tushib qoldi, Donate'ni teramiz. Donate'da bu yerda Black Pass bor. Black Pass zadaniyaga o'tsak, bizga 4 ta aptechka olamiz, bunga pulimiz yetmaydi. Tak, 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 pakuvashni. O, как раз mana. Mana как раз Larry'ning oldida turibmiz. O'sh qancha kelagan bizga ko'raylik shu. Tak, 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 tak. Ili Donate olsanglar, mana bitta sizlarga zabrat podarok turibdi 25 minutdan keyin sizlarga mashina beradi. Mashina 2 marta 3 marta mashina beradi, keyin tak 5000 berar ekan. Vashshi, hozir pulni shunaqa qilamiz, qayerda qayerda. 1300. Bolalar biz hozir mablag'dan pul so'raymiz. Endi nima deymiz endi? Dai dengi, dai dengi 1500, пожалуйста. Beradi, beradi, bermaydi emas, beradi. Chunki men o'zim ham kimdir pul so'rasa, kamida 5000, 6000 cha pul beraman. Dengi pojusti. Qarochi pul bergandan keyin boshlaymiz. Mayli, nicho bermadi. Bermadi, mayli. Biz ham mopedni olamiz-da, biz hozir bankka qarab yuguramiz. Ya, yugurayotgan yo'q. Videoni oxirigacha ko'ring, chunki sizni savollaringizda men videoda javob berib o'taman. Mashinani qanday yopish mumkin? LK qilib yopish mumkin. Karpas bu Karpas komandasi ID'si, ya'ni siz mashinangizni pasportini unga berasiz. Chunki avtorinokda sotmoqchi bo'lsangiz, pas, ya'ni PTS deb so'rashadi. Karpas yozasiz. Keyin pas o'zingizning ID'ingiz yoki boshqa birovning ID'si, bu o'zingiz pasportingiz bo'ladi. Tak, endi famniki FM bilan semiyaniki ko'rsa bo'ladi, fam bilan chat yozsa bo'ladi. Hozirda fam yo'q. O'sha narsa komandalarni hammasini men berib o'taman. Agarda yo'q, bermay qo'ygan komandam bo'lsa, MM terasida spisok komand. Bu yerda hammasi bor. Iloji boricha ruscha salgina bilib olsanglar bo'ldi. Bu bilmaydiganlar ham o'rganadi darrov. Masalan, dom, bu uy, garaj, bu o'zimizda ham garaj degan narsa bu anaqa bor. Biznes, bu ham o'zimizda shu anaqa robota ish. Hammasi komandasi bor. Karochi, yoz biza bankka nimaga boryapti? Bankda biza quest'da bitta zadaniya bor. Quest'dan o'sha zadaniyani bajarsak bizga 5000 beradi. Keyin biz Lubo bitta Larikdan 1360. Uy, блядь, sal qoldi. O'sha joydan anaqa olsak, hozir bizga yana 5000 beradi. Ya'ni biza 1000 rubl anaqa qilib, ya'ni o'za bankda ham zadaniyasi bor ekan. Biz bu yerga kelishamiz. Asosiy noishiyat, любой bitta narsa yozamiz. Bo'ldi, ochdi bizga 5000 rubl bilan bitta XP o'tib berdi. Bu quest'da bor bo'ldi. Endi biz qaqra mana bitta Larek bor, Larekka borib 1360 rublga biz narsa sotib olsak, bizga 5000 beradi, ya'ni 4000 biz shot nuzida ishlaymiz. Bu Black Rush, Black Rush'da pul topish oson, sizlar qiyin ekan, palon ekan deb yurmanglar. Eng oson pul topish ili grafichni bezbagni o'yi bu Black Rush'a bo'ladi. Sizlar darrov siqilmanglar, bu narsa qiyin emas. 1360 bu bo'ldi do'stlar, qaranglar. Endi Donate'ga o'tasizlar. Men uni bosdim hozir. Tak, bu yerda hozir bizda 1000 rubl. Choza. Hoz boshqacha edi, menimcha. 5000 rubl deb yozib qo'ygan emasmi? Yiban. 5000 deb yozib qo'ygan bo'ldi. Men yo'q boshqacha ko'rdim, yo'q bilmadim. Tak, endi nima qilamiz? Bizda 6000 bor. Voy, bla bak. Sakrat o'radi, bla. Endi biz ham to'g'ri anaqaga kiramiz. To'xta, to'xta, men bitta zadaniya ko'rib qoldim, Black Pass zadaniya. O'sha Black Pass zadaniyani sizlar bajarsanglar, sizlar 10000, 20000 yig'ib tashlaysizlar-da. Mana bu gullikni qaranglar, urushini qaranglar, ko'zingga qara. O, boyagi chotlar-ku. Black Drawers deb yozib qo'ygani, siz xayriya qilasiz. Endi biz bo'lmishmiz, 100 rubl xayriya qila olamiz. Bizga 1500 berish kerak. Endi u ham to'g'ri bo'lsa. Qochi. Endi biz magazinga o'tamiz. Shu mopedni yo'qotib qo'ymay deb yopib qo'yaman deyman. Shu ham kerakdi menga hozir. Tak, endi. Magazin, magazin, magazin. Magazin, o'pta magazin. Biznesim kim duklatib ketdi desam o'ylabman. Bolalar bu platinum-ku.
Bizdeki indi mobil telefon kerak, mobil telefon 10-inchi da turadi. Nomer o'zi berdi nomer. Endi biz inventarni ochib turamiz. Tak nomerni ispozvat qilib borsak o'rnatiladi. Tak, endi biz donatni ochamiz yana. Bizaga Black Pass berish kerak. Black Pass zadaniyasi bor mana shu yerda kattadir ko'rdim hozir. Maska olamiz. Buy komandasi bilan maska 8-inchi zadaniya bajarildi. Avtosalon средний класс 2001 ekan, средний классga kirib chiqish kerak. Nimaga u yo'lmi tutsa kiramiz, bilmadim hozircha. Ribalka 18800 rubl kerak emas. Yo bizda Black Pass nima bor? XP bor ekan, kerak emas bu. O'sh MC bizga levelimiz aniqa, Provelestor shaxtada 150 kg qilish yegan, sovush yuragan, xotaga yeyishimiz bilan Provelestorga kirsak 3000 ber ekan. Mana shunaqa oson narsalar o'zingizlardan minusga kirmaydigan narsalarni qilsanglar, o'zingizlarga foyda bo'ladi bolalar. Hozir ham bitta apteshka ko'rdim, keyin 2 soat. Sirdni kiras. Bo'ldi, endi biz tak Invizaga quyesimizda anaqa bor. Bu narsani men ko'p video qilganman. Agar tushunmasanglar, boshqa level ko'taradigan, noldan ko'tariladigan anaqani ko'rsanglar bo'ldi. Biz hozir keyin olsak, bizga yana 3000 rubl berar ekandi. Tek inventariyimizda skin berdi. Skin oldik hozir biz ili level o'sha joyda bordi u. Tak, endi yana quyes ochamiz. Quyesda yana nima bordi? Bizga yana 2000 pul kerak bo'ldi. 2000 mahbetimiz ham yo'qolib qopti. 2000 katta olsak bo'lar ekan. Katta Black Pass'ni ochamiz yana. Black Pass'da bajara oladiganimizni hammasini qarab chiqamiz. Aptechka. O'zi bu hozir yo'q, hozir boshqa bo'lib ketadi unda. Средний класс, яблок. Sinasidan kisha bo'lmaydi. Auksion, nastavchi yo'q. Qachon qiladi uni? Plesso uzoq. Bo'ldi, bolalar, bu yerda hozir bizda anaqa yo'q. Pul topadigan sharoitimiz yo'q. Endi yugurib yurmaymiz, kimnidir kutmaymiz, taksi chaqirib o'tirmaymiz. Bolalar, qiladigan ishimiz hozir quyesni yana bir qarab chiqamiz. Quyesda yana nima bor? Первый деньги bu ishlash kerak, prav olish kerak bu yerdan, ofitsialni robota qilish kerak, bu yerda Fransiya bilan qila olmaymiz, semya levelimiz kichkina. Tak, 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 tak. Shoppingga 2000 kerak, 2000imiz yo'q. Nima qilamiz bolalar? Chiqib kiramiz. Любой arzamas yoki bu yerdan chiqsa, o'sha Black Pass'dagi средний классga kirsak bizga pul beradi. O'shandan keyin sraz orqaga qaytamiz-da, tak, aksessuar magazinga kirib turib, 10 minglik narsa olsak, bizga yana 10 ming qaytarib berib, bitta XP opit beradi. Tak, endi bolalar, shu endi nima desam, vaqtni sizlar vaqtlaringizni olib o'tirmang. 30-40 minut bo'lgani bilan, ba'zi oxirgacha ko'rmaydi, yetishgan. Tanoylar bir ikkita bo'lgani bilan oxirgacha hech kim anaqa qilmaydi. Promolarni terib chiqamiz. Promo podarok 18k bor, o'qib beradigan 18k. 18k bo'lish kerak. Ishlamaydi 18k mi deyok. Diqqat qilinglar bolalar, so'rab o'tirib ko'pchilik so'raydi, bolalar ko'p qilyapman bu videolarni. 18k o ishladi. 2 XP opt berdi bolalar. Endi Hellenski promokod bor. Krep midi? Krep. Tak, bunda nima bor? Nima beradi? Krep promokodida tak gaz olga, skin, skin, skin. Yaxshi, normalni. Endi nima bor yana? Chekki nomiymidi? Chekki nomiymi yo'q. Yo'q. Yana nima bordi? Netemdi. Qachon mo'z qarab chiqdi? Tak, promo. PSH1 ishlamadi. O, to'xta. Mana bundan pul so'rab olay. Stoy. Stoy. Belle. Stoy. Nanday. Kiki. Yaxshi bolalar. Shunaqa bo'lar ekan o'zi. Men berardim, menga qaytmadi.
Melnicho, Melnicho. Tek promo kodlan teram dostumuz kötülerimiz doğrusu alam kılarken doğrusu yama alam kılarken. Numara promo kodla bu arada peşe bir yok. İstan çıkıp kaldı bilet. Bola promo kod. Tek numara bu. İna bir Mercedes bir saat. Bu ulgirmeyimiz yok bu iş gelik. Maslahat Niski salonga borgandan keyin, pravo olgandan keyin teringlar bu promo kodni. Hozir terib qo'ysanglar, уже kirasiz, chiqasizlar, levelni 2 qilib, pravo olguningizcha mana bu yo'qolib qoladi уже. Shunga ana qilmanglar bolalar, keyin teringlar. Hozir yana qarab kelaman. Bolalar yana bir ta promo kod bor ekan, 7BRX61 bir ekan, 3 soatga. Bunda eplasanglar bo'ladi. Hozir men o'zim ham eplasam bo'ladi, endi agar ovqatga ketib qolmasam. Mayli, necho sizlar uchun teryapman bu promokodni. Men yangitdan akkaunt ochib turib, yana ko'tarila olaman. Вообще. Shunga sizlar shubha qilmanglar, bu optni vashe qilyapti, bu tushunmayapman degan gapni aytmanglar. Bolalar, zovukni ochinglar. Boshida oxirgacha ko'ringlar, men nima dedim, tushunmagan joylarni takror kulaveringlar. Bilamanmi, mana shunaqa tushunasiz gapiramanmi? Tak, promo kod yana terib ko'ramiz. Men yana qarab kelaman, esda qolmayapti. Pamet вообще yo'q. Endi alashtirmayapman sizlar. Tak, yana bitta promo kod. VK1 Z4 Ili skin 270. Qanaqa skin edi bu? Bu ничего себе. Bu kanaka skin edi bu? Şunu aldım mı hazır mı? Normal ne? Aşşeta. Bir şey gap yok. Çotka. Endi yana promo kod. Hazır sorayımız. Ve nihayet optla promo kod toptam. Juni 16 2 açık opt verdi. Yana karab kelaman. Yana bitta avtomobilning promo kod 8:21:14 berar ekan. Dev promo kod. Yana qarab kelaman. Va yana do'stlar, yana avtomobilning promo kod. Anasi nemsin, optli promo kod ber deb menga aytayotgan bo'lsanglar, bolalar, vashi o'zim ham kerak. Mashina daxoya bo'lib ketdi. Bu yo'q bu уже 5 soatdan keyin yo'qoladi hammasi. U 5 soatga boraman men o'zi, billa. Men necha Так, Mercedes Benz start promo kodi. Shark degan promo kod ham bor ekan. Bu akula berish kerak. Endi bu ishlasa bu ham ishlamaydi deyishyapti. U ishladi. 3 soatga. Akula. Tezroq promo kod olmasam bo'lmaydi. Masheta. Shark promo kodi yana kelaman hozir. Короче, jigarlar bo'ldi. Endi videoni tugatamiz. Nima desam? Yana video qilaman. Bu narsa hali video qilinadi. Qolgan questlarni o'zingizlar bajarib tursangizlar, men bu yog'iga level ko'tarish yetdim. Vaqtda qilasizlar. O'zi 40 minut, 20 minut o'ynab oldik biz ham, qaylar. 18 ekan. Har soat shunaqa o'ynasanglar, bizda hozir MM tersak, statistika bizda gold VIP bor, 2 export bilan hozir 2 gold black coin beradi. 18 Junior 16 anaqa promo kodlar ham terishyapti o'zi. Ban beradi-da bu. Kim yozdi? Avub Yusup. Aha, karotchi bolalar o'zbek family bor, o'zbek family ning videosini qilganman. Mayli o'sha joyga borib, manzir semiyaga qo'shib olsam, bitta opt kerak. Bitta optni olmayapman. Zakuzoshdan zadaniyasi yo'q. Ничего. Yaxshi. Bu yog'iga platinumdan video qilamiz, ili Sochidan video qilamiz, bolalar.